Mana ikkita profilimizga ham obuna bo'lgan, chunki istoriyalarimni ko'rib turibman. Va jo'ra nimalarni ko'rasiz, ichidan yomon narsalar chiqib ketdi. Bu hokim buva-ku bu. O'zimni sinfdoshim hokim buva. Tushaylikchi. Eh, mana mashina ko'payib ketdi. Assalomu alaykum. Charchamaysan do'stim. Charchamayapsizlar? Hamma obuna bo'lgan bu. Zo'rmisizlar? Charchamayapsizlar? Mikrofon olasiz. Bu hokim buva toninglar mani. Istoriya chiqaraman baribir ham. Assalomu alaykum. Bu qishlog'imizni Zo'rmisizlar? hokim yordamchisi. Mana ikkita profilimizga ham obuna bo'lgan, chunki istoriyalarimni ko'rib turibman. Va jo'ra nimalarni ko'rasiz, ichidan yomon narsalar chiqib ketdi. Yomon narsalar Bu joyi kesilmaydi lekin. Mana obuna bo'lgan. Sardor Parmonovga ham obuna bo'lgan. Olamiz. Obuna bo'linglar. Yana gapiraverish kerak, balki gap uyg'unligi ko'p-ku. Ha, hamma obuna. Hokim yordamchilar chiroyli gapirish kerak. Bir juft she'r bilan hokim yordamchisiga nima bersam ekan? Baq, man jo'ram. Tanish bilish qilganim yo'q lekin. Har bitta qishloqni birinchi mahallasiga borganimizda qimmatroq sovg'a beryapmiz. Hozir u mahallaga ham berdik. Arzimas bo'lsa ham knopkali telefon. Rahmat. Narx ko'rsat. Bitta podpiska uchun arziydimi jo'ra? Rahmat. Gapirib bering. Hamma obuna bo'lib qolishni so'raymiz. Zo'r. Bizlarga hech Молодец. qanaqa shartlar yo'q, faqat obuna bo'lish kerak. Sardor Parmonov Evet. и mobilga katta qo'rg'onga hamma Obuna bo'ling. qolamiz, yaxshi kunlar ishlating. Rahmat. Sog' bo'ling. Charchamang.